Birinchi o'tar kechasi yangi yil oqshomi xullas. Shu yerda eng katta konsert mana shu yerda bo'lib o'tadi ekan. Mana Dushanbeni qoq markazida. Mana shu yerda xullas kolonkalarni joylashtiryapti. Mana shuni oldida mana xullas. Mana shuni oldida konsert bo'ladi. Hamma artistlar keladi deyapti.
Xullas bu yerda katta maydon. Slishkim Krasniy plochad bo'lib qolgan bu yer ham o'zi. O, narayoqda bayroq ko'rinyapti, bayroq. Nere уже Krasniy plochad ani do'stlar. Katta arça. Mana shu yerda xullas eng katta konsert bu yil mana shu yerda bo'lib o'tadi aziz do'stlar. Mana hozir biz mana uning mana oldiga boramiz. Yerlar bir yurup tozalayapti. Mana mana shu yerda yuvib tozalayapti mana moshin bilan aziz do'stlar mana shuni oldiga kelib ko'rsangizlar yanada chiroylida bu yer. Hozir bu kadrda uncha chiroyli ko'rinmayapti. Baribir ko'zday ko'rsata olmaydi-da. Mana shu yer slishkim chiroyli joy ekan. Tepasiga chiqsa mumkin ekan. Yo, mumkin emas hali. Tepasiga chiqish mumkin emas ekan. Tepasiga chiqish mumkin emas ekan-da. Bu yerga chiqib bo'ladi ekan, xullas. Katta ekan lekin. Slishkim chiroyli qipti lekin nasam deyli kimki kelmagan bo'lsa marhamat kelishni tavsiya qilaman normalni joy mana ber bilmayman qadim zamondagi nimalarni qilganman yo hozir normalni pogoda bo'lib turibdi-da hozir biz mana shu nimani girdini aylantirib ko'rsataman sizlarga mana bu başni deymiz mana nima deymiz. Gördünü aylantırıp ko'rsatishim mumkin. Mana bu yerda fontanlar var. Hozircha ochiq. Yangi yil kuni kechasi menimcha yoqsa kerak mana bu fontanni. Mana fontanlar otsa menimcha normal chiroyli bo'lsa kerak. Mana bu yerda katta archa var. Dushanbeni konserti. Yangi yil konserti bu yil mana shu yerda bo'ladi. Samonyonda oldida bo'lmaydi. U Samonyonda oldida hozir hech narsa yo'q. Xullas kimki konsertga kelmoqchi bo'lsa, mana shu yerda bo'ladi konsert yangi yil kuni kechasi. Ya'ni o'sha 1-chisloga o'tar kecha mana shu yerda eng katta konsert mana shu yerda bo'lib o'tadi aziz do'stlar. Samonyonda oldida bo'lib o'tmaydi. Mana katta keng ish joy Krasniy plochadda ber. Krasniy plochad. Slishkim keng ish joy ekan. Mana bu park. Mana bu yer. Mana uni girdi. Mana bu yerlar svetilnik polni. Kechasi menimcha yonsa yana kechasi yanada chiroyli bo'lsa kerak. Kimki kechasi kelgan bo'lsa. Menimcha yana chiroylidir. Yana ham chiroyli bo'lsa kerak-da kechasi. Dahshat ekan lekin dahshat. Mana u katta men bu kelib xullas telefonda mana kadrda ko'rgan ko'rsangiz mayda ko'rinadi. Men kelib ko'rsangiz вообще katta man ber. Mana
xullas men sizlarga mana buni girdini bir aylantirib ko'rsatishim mumkin. Xullas mana shu girdida faqat mana shunaqa nimalar bor. Qadimgi bilmayman bu nimani eslatadi, tushunmayman. Tarixchi emasman, o'shaning uchun nimani eslatishni bilmayman lekin. Nima uchun? Mana bu yerga ham Dubay o'qigan. Просто Dubayga o'xshab слишком baland-baland imoratlar emas, mana bu lekin qurilish слишком ko'p. Gideta mana shunaqa eshik, varota, ya'ni bilmayman 5-6 ta bo'lsa kerak-da, obshe mana shu yerga kiradigan mana shunaqa katta darvoza. Varrotta deymiz, varrotta. Kadrda menimcha vabshe xunik chiqyapti. Kelib ko'rsangiz ko'z bilan vabshe dahshat chiroyli. Agar girdida fontan ekan polni. Mana yana 5 yulduz, ya'ni zvyozdochka deymiz, ha? Ruschasiga zvyozdochka bilan mana shunaqa fontan bor. Umuman yerda ham bor, umuman. Короче, girdida girdini aylantirib mana shunaqa fontan qilgan. Xullas. Mana bular nimani eslatadi? Men tarixchi emasman, lekin kimki agar tushunsa, mana shu. Bilmayman nima. Na shoirlar bor, xullas. Mana bular nimani eslatadi, nimani tushuntiradi? Kimki bilsa. Xullas bu kadrda vabshe xunik chiqyapti, ko'z bilan kelib ko'rsangiz yaxshi ko'rinadi. Kadrda tushunarli emas, oldiga tortsam salpal ko'rinishi mumkin, soldatlar, askarlar deymiz. Xullas shunaqa chizib qo'ygan qo'ldan. Nimada chizgan xullas, tosh bilan chizgan. Alvastr bilan nima bilan chizganda xullas. Juda ham chiroyli qilib qo'yibdi, lekin normal joy ekan, mana bu yer ham. Xullas nima? Fontan. Fontan. Nimani eslatadi? Xullas, qadimiy tarixiy narsalarni chizib nima qilib qo'ygan. Xullas, biz eshigini hisoblamayapmiz. Videoni oxirida menimcha eshigini o'zim hisoblab aytib qo'yishim mumkin. Og'iz aka, hisoblash esimdan chiqib ketibdi. Xullas, 5-6 ta bo'lsa kerak yoki ko'proq eshik davrota mana bu. Mana bu nimada. Mana xullas yana bitta fontan, mana yana bitta fontan. Fontan ko'p mana bu. Samolyotda. Nasa shoirlarmi? Shoirlar. Shoirlar, shoirlar. Girdini bo'raganim. Xullas yana bitta mana bu yerda yana xullas yozilgan. Mana yerda ham bitta yozilgan. Mana bitta barotda. Mana bitta. Xullas telefonda normal ko'rinmaydi. Ko'z bilan kelib ko'rsangiz chiroyli. Xullas buyoqlar. Nima? Xullas telefon ko'zday olib bera olmaydi-da xullas. Kelib tomosha qilishlaringizni tavsiya qilaman. Bemalol agar vaqtingiz bo'lsa kelib. Nima qilsangiz bo'ladi.
Tamam çıksanız bana da. Bir ağa unçalı gelmiş ağrımız. Bana bu Sadbark'tan az mı piyada kere yapma. Şerge doğrusu açıkçası gayet aman. Sadbark'tan hem piyada kese bana da. Saman yonda aldıdan hem piyada kese bana da. Prosta yakında mesela bana bu numadan Sadbark'tan piyada geldim ben. Bana bu başını başını korunadı da. Sadbark'tan ahama geldim korunadı. Şuna kadar hep geliyoruz. Dahşat, prosta krasota. Aa, bir de yine bitti. Hulaz var şuna kadar tarihi, kademi, neler kötü. Hulaz bana bu aldı. Bu nerede bir ne var? Nişan. Mana shu oldi. Mana bu maydonda, mana Kamaz orqasida xullas konsert bo'ladi Archani oldida 31-chi kuni kechasi. Xullas Krasniy Ploshchad tay bo'lganda, xullas unda aytganda, keng maydon park. Menimcha Krasniy Ploshchadda buncha park yo'q-da, sentrada. Mana u park ketadi, u yoqqa aylanib, qarachi yurdini aylanib, park katta dam oladigan joylar. Sonra akşamı yam kat takılıp dur. Xullas mana bu kak Krasniy Ploshchadda kengmiz joy borki. Tipa o'shanaqa qilganda mana bu yerda asfaltda. Mana yerdan agar biron nima bo'lsa, nima deydi? Shu sabraniy deydi, mana shunaqa bo'lsa, tanka nimalarni ko'rsatish bo'lsa, voyenniy nimalarni mana shu yerdan olib kiradi. U yerdan eshik bor. Keyin hozir. U o'sha yerdan eshik bor. Keyin mana unda bu yoqqa qaraganda bir yaxta yani, bir yaxta eşik var. Bir yaxtan kırıp, bir yaxtan çıkıp gitti orada da. Şu kursatı bu günde kullanırız. Mamam yerlerde benimce katar tam yığılsa, keyin var bir yağda yani yığılsa, ben bir yağda yani yığılsa, ben şuradan normaler tutadı da, maşınlar, tanka, vayenin teknikalarda kursatış olsa. Ben şuradan tutadı, tipa Krasniy Ploshchadga o'xshab, peridomat qilgan, xullas. Ana bu arçanı yamlıktın arçam slishkim katta ekan o Dahşat prosto dahşat krasota dedi. Mana yerlar kechasi yonadi-da, hammasi yomon chiroyli bo'ladi.
Yamanın çırayla gitmedi geçeriz. Bambular, sitemizde. Bambam deyekte. Manyaklar hemen yanadı geçeriz. Yerler keçesi havası yanıyor. Sivita müzika. Dahşet. Krasata. Xullas krasatada addushi qo'yibdi, lekin assam berman bular polni fontan u yoqqacha. Mana u taraf ham polni fontan u yoqqacha. Kechasi beri kelib, xudo xolasa agar 31-chi kuni kechasi kelsak, yangi yil kuni kechasi video qilamiz. Polivom nima desam bo'ladi? Nikachisini oladi-yu telefon bilan. Polivom ko'rsatishim mumkin bo'ladi. O'sha payt. Nasılsın? Çünkü ben onlar polni yonadı. Haydi otken de ben asiyete müzik yapmam. Diğer iki taraf polni fantan. Ve onlar diyem nasıl var? Keçesi yonadı gen. Ne malar be. Kullas çöt kirli yaptı. Tayargarlık adduşi böyle yaptı. Ben diğer diyem kanlaydır kalankalar koyulsa gerek. Kalankalar da. Kullas. Vahşu. Adduşi kırıldı. Duşi bo'ladi. Mana bu yer bir glavniy varotasi. Mana bu yer. O'sha. Mana bu yerda bitta varotasi bor. Xullas, mana varotadan kirasiz. Va bu yerga to'g'ri borasiz. Hatto xullas katta park. Ben bir yerge xullas kalankalar koyuladı. Yangi yil kuni kechasi bir yerge koyuladı. Bir yer uzak. Umman yerden uyarda konsert olsa, ben şu numara olduğu konsert bo'ladigan bo'lsa, uyarda ham kalankalar koyuladı. Xullas, ben bir yerde ham kalankalar koyuladı. Şu topi addushi bo'lishi uchun, hammaga ovoz eshitilishi uchun parkda har uglidan bilmayman, bir 20 tadan kalonka qo'yadim, 30 tadan kalonka qo'yadim, nechtadan kalonka qo'ysa ham xullas qo'yib chiqadi mana bu yerga ham. Menimcha xeyli kalonka ketadi. Xullas hamma eshitish kerakda. Bugun dushanba menimcha eshitsa kerakda hamma konsert ovozini. Xullas har o'g'liga nima qo'yish qiyapti. 30 tadan menimcha kalonka katta-katta kalonka qo'yapti. Konsert bo'lsa yomon dahshat bo'ladi. Manverlerde hem adamlar yürürse eşitatta konkret mi? Düşenbe pomni ovozi bora düşenbe gelmemişe. Keyin. Ana çıraylıq yana duşik koydu. Leke manverler hem yanadı. Hamması siktet yan değil mi? Hamması pomni yanadı. Duşik koydu. Varrotanı. Dikin. Kullas bir ekra digan törtte varrota bu sekere. Şu parkın tör taraftan. Tor tarafidan, parting tor tarafidan hozir aytib o'tganimdek, hozir men bu yoqdan keldim. Mana shunaqa to'rtta varotasi bor. Unaqa tor tarafidan menimcha kiradi, unaqa. Va shu to'rtta varota tarafdan kalonka qo'yib chiqadi, bir 20 ta 30 tadan kalonka qo'yib chiqadi. Hmm.
Shunaqa gaplar aytasizlar, lekin addushi bo'ladi. Kimki vaqt topib kelishingizni tavsiya qilib qolaman. 31 kuni, xullas soat 8 da boshlansa kerak yoki 9-10 larda, uzoq bilan 9-10 da boshlansa kerak-da. Konsert. Mana bir odam bosib ketsa kerak-da. Ko'shu. Ne darkun esen. Mana shunday odam bosib ketsa kerak. Xullas, amdushi bo'lmadi ajishlar. Ne nime Tony? Amdushi. Bunlar hozirdan tayyorgarlik. Lekin Amdushi bo'lyapti. Просто сказочный вид, да? Xullas hozir aytib o'tgan nima kolonkalarda xullas mana bu yoqqa bir 30 ta kolonka qo'yadi. Bu yoqqa kiradigan joyga VHT-ga. Mana shu yerda bitta VHT bor. Va mana shu paralel bu yoqqa qo'yadi yana bir 30 ta kolonka menimcha katta-katta kolonka qo'yadi. Va hozir ko'rsatdim, bu yoqda joyini уже tayyorlayapti. Osha VHT-ni oldiga qo'yadi. Keyin mana buni orqasida ham VHT bor. Mana buni orqasida. Ketasiz. Mana shuncha rastiyansi uzoqda-da. Xullas Garini peridomit qilib qo'ygan kolonkalarda shuna uzoq-uzoqqa qo'yadi. O'zi konsert mana bu yerda bo'ladi. Glavni artistlar chiqib aytadigan joy mana bu yerda bo'ladi. Lekin ovoz orqadan ham kelaveradi-da. Orqadan ham, yon boshdan ham hamma tarafni kolonka o'rab olgan bo'ladi. Короче, как Garena bo'ladi-da, xullas Addushi bo'ladi. Kelib turib raqsga tushishingiz ham mumkin, farqi yo'q. Mana Addushi bo'ladi, xullas Addushi.
kimki agar Rossiyada bo'lsa 31-chislogacha bilet olib bemalol kelishlaringiz mumkin. Ardushi konsert bo'ladi. Xullas shunaqa gaplar aziz do'stlar. Shu bilan videoni tugatishimiz mumkin. Xullas kadr telefon bilan sizlarga qanday desam, ko'z bilan boshqacha ko'rishda maqsad. Ko'z bilan boshqacha, o'shaning uchun telefonda boshqacha ko'rinayapti yerda. Kelib yana ko'z bilan bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Abdushi chotki chiroyli. Xullas shunaqa aziz do'stlar, marhamat. Красный площадь бу қойганда кең. Бу яқларда домлар қурилыпты. Подряд 3-4 бирдан. Шунақа яқлар айз дўстлар. Хайр соғ бўлинглар. Şu bilan videoni tugatamiz.